Dasturimiz davom etadi. Farg'onada yashovchi Gulbahor Uraimovaning shu paytgacha 3 nafar farzandi xavfli o'sma tufayli vafot etgan. Afsuski, 4-chi farzandida ham xuddi shunday o'sma aniqlandi. O'sma aniqlangandan buyon ularning tinchi buzildi. Halovati yo'qoldi. To'g'ri-da, har bir ota-onaga farzandini sog'lom ko'rishdan ortiqroq baxt bo'lmasa kerak albatta. Albatta, eng muhimi Gulbahor opaning 4-chi farzandining hayoti saqlab qolindi. Poytaxtimizdagi bolalar tibbiyot markazida xorijlik shifokorlar, Chig'atoy afsharlar hamda jarroh Hoshim Sultonov birgalikda 1 yoshli bolada murakkab jarrohlik amaliyotini o'tkazishdi. Iroda Valijonova tafsilotlar bilan. Bundan raparosa bir yil oldin Fargonalik Uraimovlar oilasida quvonchli shodiyona bo'ldi. Sababi Muhammadalining dunyoga kelishi ularning yurak kemtiklarini to'ldirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Onasining aytishicha kichkintoy Muhammadali ularning 5-chi farzandi. Uning ota-onasi ilgari 3 nafar farzandini aynan mana shu o'sma kasalligi bilan yo'qotishgan. Oldingi farzandlarim shu kasallik bilan o'tganligi sababli bu farzandimda ham takrorlanmasin deb qo'rqib Har oy o'ziga qildirib turardim. Keyin turoyligida o'ziga tushirganman buni. O'ziga tushirganimda bolada qanaqadir shubhali narsa bor, uni onkologlarga tekshirtirilardi-da. Buyrak bilan jigarda o'rtasida deyishdi. Keyin shu o'simta kattalashgan etishdi. Xavfli o'sma bu, bolani tezlatib davolatishimiz kerak, operatsiya qilishimiz kerak deb aytishdi shu yerda doktorlar. Qizlarimda o'g'limda o'sib chiqib, uje hamma tanasini egallab bo'lganda bilganmiz-da oldingilar. Bu safar buni hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi bolada. Shu erta aniqlanib, nima qilganim sababli o'sib ketmabdi-da, tanaga chiqqan darajada bo'lmaganda. Turkiyalik bolalar shifokori va mahalliy shifokorlar hamkorligida Muhammadalida kuzatilgan buyrak usti va mediastinal o'smalari bir vaqtning o'zida olib tashlandi. Biz hamkasblarimiz bilan birgalikda xasta bemorlarda murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazdik. Men faoliyatim davomida bunday operatsiyalarni ko'p o'tkazganman. Bu yerdagi sharoit dunyo standartlariga to'la mos keladi va bu sizlarning tibbiyot sohasidagi muvaffaqiyatingiz deya olaman. Yana bir narsani ta'kidlashim kerak. Bu kabi murakkab jarrohlik amaliyotlari asosan rivojlangan mamlakatlarda amalga oshiriladi. Operatsiyadan keyin bolajon tekshiruvdan o'tkazildi. Ota-onasiga quvonarli xabar aytildi va xavf bartaraf etildi. Organizmda bir vaqtda uchragan kasallik ham o'ng buyrak usti bezi o'smasi hamda ko'ks oralig'ini o'smasini birgalikda uchrashib juda kamdan kam uchraydigan holatlardan biri hamda murakkab jarrohlik amaliyotlaridan biri amalga oshirildi. Qorin sohasidan kirib o'sha o'ng buyrak usti bezi o'smasini olish hamda o'ng tomonlama ko'kir qafasini ochgan holda o'sha ko'ks oralig'idagi joylashgan katta o'smani olishga erishdik. Bolachani palataga o'tkazdik. Yarani bitishi yaxshi. O'pkalarda nafas o'tkazishlar tiklangan. Onasi shu kasallikdan 3 nafar farzandimni yo'qotdim va bu 4-chi farzandimda ham kuzatilyapti deb aytdi. Ushbu kasallikning ketma-ket kuzatilishiga nima sabab deb o'ylaysiz? Hozirgi paytda o'sma kasalliklarini kelib chiqishiga sabablardan biri o'sha virusli etiologiyali yoki irsiy moyilligi bor oilalarda uchrab turadi. Bu bemorimizda irsiy moyilligi bor shubha qilganimiz sababi bundan oldingi 3-ta farzandi aynan o'sha o'sma kasalligidan vafot etganligi aytib o'tishdi. Ma'lumot o'rinda aytish joiz, bolalar jarrohi Chig'atoy afsharlar 14 avgustga qadar Toshkentda bo'ladi va uning ishtirokida 20 ga yaqin bemor bolajonlarda jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish rejalashtirilgan. Iroda Valijonova, Sirojiddin Husanov, yoshlar.